Assalomu alaykum barcha obunachilarga. Bugun Med Optimal kanali sizga taqdim etayotgan video darslikda ayollar ichki jinsiy organlaridan bachadon, bachadon naylari va qinq haqida gaplashamiz. Med Optimal kanali sizga taqdim etayotgan videolar sizga xush yoqayotgan bo'lsa, kanalimizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Videolarimiz ostidagi kommentariyalarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring va videolarimizga like bosishni unutmang. Demak, e'tibor qaratamiz bachadon. Bachadon lotin tilida uterus deb nomlanib, xo'p, ayollar jinsiy sistemasidagi muhim organlardan biri hisoblanadi. Ya'ni uning joylashuvi kichik chanoq bo'shlig'ida, qovoqning orqasida, ya'ni siydik pufagining orqasida va to'g'ri ichakning oldida joylashgan a'zo hisoblanadi. Xo'p, e'tibor qaratamiz, bachadonning yuqorisi tepa tomoni berk, tub shaklida berkilgan, pastki tomoni ochiq holatda qinga tutashib ketgan a'zo hisoblanadi. Bachadonda 3 ta qism farqlanadi. Yuqoriga bachadon tubi, fundus uterina, o'rta tanasi, korpus uterina va bo'yni, serviks uterinalar tafovut qilinadi. Buni sxematik jihatdan chizib ko'radigan bo'lsak, bachadonning demak tub qismi 2 ta fallopiy naylarning biriga kelish sohasidan yuqoriga qism hisoblanadi. Ya'ni yoki kaum uterinaning bachadon bo'shlig'ining eng yuqorgi devordan yuqorida joylashgan qismi uning tubi fundus qismi hisoblanadi. Toraygan qismgacha alopinalarning bir kishi chetigacha. Shu oradagi qismi esa tanasi korpus uterina hisoblanadi va toraygan bo'yinchasi servisis uterinalar farq qilinadi. Xo'p, bachadon ichi bo'sh a'zolar turkumiga kiradi. Demak, bunda qorin parda bilan o'ralishi jihatdan keng boylam hosil bo'ladi. Ya'ni bachadonning oldingi va orqa devorlarini qorin parda intraperitoneal o'rab, uning chetki qismlariga kelib birikadi. Shunga monand bachadonda yuzalar farqlanadi. Oldingi yuzasi fasis anterior yoki siydik pufagiga tegib turganligi uchun fasis vesicalis va orqa yuzasi fasis posterior yoki to'g'ri ichakka tegib turganligi uchun fasis intestinalis deb yuritiladi. Shunga monand 2 ta yuzaning birikishi natijasida margo uterina dextra, margo uterina sinistralar hosil bo'ladi. Oldingi va orqa devorni qoplagan qorin parda margo uterina dextra va sinistra sohasiga kelib birikib, kichik chanoq bo'shlig'i devorigacha davom etishi hisobiga bachadonning keng boylami, ligamentum latum uteri hosil bo'ladi. Bundan tashqari bachadonni mustahkamlab turuvchi bachadonning yumaloq boylami ham bor. Bachadonning yumaloq boylami ligamentum uteris teris. U xo'p, bachadondan boshlanib, chov kanali bilan birgalikda yo'nalib, tashqariga chiqib, katta jinsiy lablar asosiga biriguvchi bachadonni ushlab turuvchi boylamlardan biri hisoblanadi. Xo'p, bachadonda 3 ta qavat farqlanadi. Eng tashqi tomondan qoplab turgan qavati tunika serosa, ya'ni qorin parda o'raydi dedik, shu qorin parda hisobiga hosil bo'lgan oqsilli qavat. Xo'p, qorin parda hisobiga hosil bo'lgan tunika seroza bachadonning oldi va orqasida a'zolarga o'tishiga nisbatan chuqurliklar hosil qiladi. Bachadonning orqasida ekskavatsiya recto uterina, oldida esa ekskavatsiya visco uterinalarni hosil qiladi. Bachadonning o'rta qavati esa xo'p, muskulli qavat tunika muscularis deb nomlanadi. Tunika muscularis 3 qavat muskullardan tashkil topgan, tashqi ichki bo'ylama va o'rta sirkular muskullardan tashkil topgan bo'ladi. Faqatgina sirkular muskul o'rta qavatdagi sirkular muskul bachadonning bo'yniga kelganda yo'g'onlashib, uni toraytirib berish vazifasini bajaradi. To'liq sirkular muskullar hisobiga. Va eng ichida joylashgan shilliq qavati tunika mukozalari uchrashishi mumkin. Tunika mukoza bachadonning umumiy qismida ma'lum bir burmalar hosil qiladi. Bu burmalar plika palmata, ya'ni bachadonning oldingi va orqa devorida palmasimon burmalar hosil qiladi, ya'ni palmada yaproqga o'xshaganligi uchun palmasimon burmalarni hosil qilib beradi. Va ularda shilliq qavatda bezlar joylashgan bo'lib, glandula uterina ular ishlab chiqargan suyuqligi bachadon bo'shlig'iga quyiladi deb aytamiz. Xo'p, bachadonning qavatlarini nomlayotgan paytimiz boshqacha nomlashimiz ham mumkin. Eng tashqarida qoplab turgani seroz pardani perimetrium, o'rtadagi muskul qavatni miometrium va ichki shilliq qavatni epimezium yoki epimetrium deb nomlashimiz mumkin. Bundan tashqari bachadon bo'ynining ikki yonida,
demek margolarının iki yon tomonda biriktiruvchi to'qimali qatlam joylashganligi uchun bu sohani demek parametrium deb nomlaymiz, ya'ni bachadon yoni degan ma'nolarni anglatadi. Bachadonning joylashuvi normal holatda bo'yinning tanaga va tubga o'tish sohasida burchak hosil qiladi. Bu burchak ayollarda normal holatda qovun ustiga mengashib turgan bo'ladi. Bu holatni buni bachadonning normal joylashuvi, ya'ni antiversiya deb aytishimiz mumkin. Antiversiya bo'lib joylashadi va shu sohada hosil qilgan burchakni, ya'ni bukilmasini antifleksiya deymiz. Yoki to'g'ri chetga qarab ba'zan kamdan-kam holatlarda joylashishi mumkin. Bunda retroversiya deymiz va hosil bo'lgan burchakni retrofleksiya deb nomlashimiz mumkin. Xo'p, bachadonning bo'shlig'i cavum uterina deb nomlanadi. Cavum uterinada 3 ta teshik bor. Juft bo'lgan ostium tubariyalar va tog' bo'lgan ostium uterinaning o'zi, ya'ni bachadonning chiqish teshigi. Bachadonning chiqish teshigi ikkita lab vositasida chegaralantiradi: oldingi va orqa lablar. Labium anterior uterina, labium posterior uterina. Shu orada hosil bo'lgan teshik yuqoriga qarab, bachadon bo'shlig'iga qarab, bo'yinning ichidan kanal bo'lib davom etadi. Canalis cervicis uterina. Pastki qismidagi teshik esa qiz bolalarda va tug'magan ayollarda yumaloq shaklda, tuqqan ayollarda esa ko'ndalang tirqish va yoriq shakllarda uchrashi mumkin. Bachadonlarning davomi sifatida yon tomonlarda, demak, bachadon naylari davom etadi. Bachadon naylari tuba uterina yoki bo'lmasam tuba uterina lotin tilida, grek yoki yunon tilida sapiens deb nomlanadi. Va albatta after nomi bo'yicha ularni fallopi naylar deb nomlaymiz. Fallopi uterina naylari uchrab turadi, fallopi tubariyalar. Demak, xo'p, bachadon nayida 4 ta qism farqlanadi. Eng birinchi qismi bachadon qismidagi, bachadonning devorining ichidagi qismi, birinchi qismi bu pars uterina. Undan chiqqandan keyin toraygan qismi, ikkinchi qismi, demak, pars ismus yoki ismus tubaria deb nomlaymiz, toraygan qism. Toraygan qismdan keyingi qism esa kengaygan qism hisoblanadi, ampula tuberina tubaria. Ampula tubaria. Va eng oxirgi qismi varonka, ya'ni infundibulum tubarialar bor. Xo'p, infundibulumning chiqish teshigini gir atrofini bachadonni nayining shokilalari o'rab olgan bo'ladi. Shokilalarning vazifasi cavum peritoneumga tushgan tuxum hujayrani o'zini ma'lum bir harakati natijasida bachadon nayiga kiritish vazifasini bajaradi. Shokilalardan bittasi boshqalarga nisbatan uzunroq bo'lib, keyin tuxumdonga birikadi. Shuning uchun tuxumdon boylami yoki tuxumdon shokilasi fimbriya ovarikani hosil qiladi deb aytamiz. Xo'p, bachadon nayida, ya'ni fallopi naylarda 4 qavat farqlanadi. Eng ichida joylashgani shilliq qavat, tunika mukoza. Shilliq qavatda o'zining maxsus bezlari joylashgan bo'ladi. Xo'p, shilliq qavatning ustini kiprikli epiteliy qoplaydi, ya'ni shilliq qavat ichida e'tibor qaratamiz, kiprikli epiteliy bor. Shu kiprikli epiteliyning harakati natijasida buning ichiga kirgan tuxum hujayra, demak, tashqi teshikdan ichki teshikka qarab harakatlanadi. Kiprikli epiteliyning hisobiga tunika mukozaning ostida teva submukoza joylashgan. Submukozaning hisobiga bachadon nayida bo'ylama burmalar hosil bo'ladi. Ya'ni ikkita teshiklarni bir-biriga tutashtiruvchi burmalar hosil bo'ladi. Xo'p, 3-chi qavati muskul qavat hisoblanadi. Tunika muskularis 2 qavatdan tashkil topgan va eng oxirida seroz qavat, tunika serozalardan tashkil topgan bo'ladi. Bachadonning bo'yni pastga tomon qinga davom etadi. Qin lotin tilida vagina deb nomlanib, tog' a'zosi hisoblanadi. Oldingi va orqa devorlardan tashkil topgan tog' a'zosi. Qinga aloqasiga qarab, bachadonning bo'yin qismida ikkita qism farqlanadi. Xo'p, portio vaginalis qinga tegib turgan va qin bo'shlig'iga kirib turgan qismi, uni ustida joylashgan qismi portio supravaginalis deb nomlanadi. Portio supravaginalis korpus uterinaning, demak, yonma-yon joylashgan a'zo hisoblanadi. Xo'p, qin, vagina dedik, oldingi va orqa devor bor. Paris anterior, paris posterior.
Oldingi devor yuqoriga tomondan qovoqqa, pastki devor oldingi devor pastki tomondan esa uretraga kelib turadi. Ya'ni ayollarning sevgi chiqaruv kanaliga birikib ketgan hisoblanadi. Orqa devori oldingi devorga nisbatan uzunroq, orqa devori orqa tomondan yuqoridan qorin parta pastdan to'g'ri chakka tegib turgan a'zo hisoblanadi. Xo'p, orqa devori uzunroq bo'ladi, sababi bachadon bo'yniga o'tish joyida demak, bitta chuqurchani hosil qiladi shu yerda. Qinni o'zida ikkita qism farqlanadi. Qin dahlizi va qin bo'shlig'i. Vestibulum vagina va cavum vaginadan tashkil topgan bo'ladi. Dahliz va bo'shliqning o'rtasi rima vaginalis, ya'ni qin yorig'idan tashkil topgan bo'ladi. Qin yorig'i turmushga chiqmagan qizlarda, xo'p, gimin feminina, ya'ni qizlik ramzi, qizlik pardasidan berkilgan bo'ladi. Qizlik pardasi ikki xil shaklda uchrashi mumkin normada. Birinchi shaklida o'zi qizlik pardasi, demak, qinning ichki devoridan hosil bo'lgan o'rtaga qarab o'sgan plastika shaklida bo'ladi. Uning o'rtasida yarim osmon teshik bo'lishi mumkin yoki juda ham ko'p mayda teshiklardan tashkil topgan ilma teshik holatda joylashgan bo'lishi mumkin. Bu ikkalasi ham normal holat hisoblanadi. Ya'ni toki turmushga chiqquncha bo'lgan vaqtdagi har menstruatsiyadan kelgan qonni tashqi muhitga chiqarib yuborish vositasini bildiradi. Yoki uchinchi bir holat, anomal holat, umumiy bitta plastikaning o'zi bo'lishi mumkinda hech qanday yarim osmon ham ilma teshigi ham bo'lmasligi mumkin. Bu latin tilida gimen imperforatus deb nomlanadi. Ya'ni qizlik ramzining teshiklardan xoli bo'lgan ko'rinishi degan ma'noni bildiradi. Bu anomal holat hisoblanadi. Agar shu anomal holat qiz bolaning birinchi menstruatsiyasigacha aniqlanmasa, birinchi menstruatsiyada qonning, demak, qin va bachadon bo'shlig'ida to'planib, yiringlashi natijasida og'ir asoratlarga olib kelishi mumkin. Qinda 3 ta qavat farqlanadi. Eng ichki qavati tunika mukoza, ya'ni shilliq qavat. Xo'p, shilliq qavatida kundalang burmalar joylashgan bo'ladi. Bular ragi vaginalis. Ragi vaginalisdan qinning oldingi va orqa devorlarining o'rtasida ustuncha shaklda hosil bo'lib, kolumna vaginalislarni hosil qiladi. O'rta qavati tunika muscularis, muskul qavati, muskullardan tashkil topgan va eng ustidan qoplab turgan qismi esa biriktiruvchi to'qimali qavat tunika adventitsiyalardan tashkil topgan bo'ladi. Qin, bachadon va bachadon naylari haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi.